tanishimiz telefon qildida. Endi otini aytish to'g'ri bo'lmasa kerak, keyin o'ziga aytaman. O'sha telefon qildida. Birinchi so'radi, surishtirdi, qalaysizlar deb, ular Samirani nimasi-ku, o'rtoq-ku, yaqin o'rtog'i Samirani surishtirdilarda. Keyin o'zi aslida bitta narsani so'rashga telefon qilgan ekanlar. Ularni erlariga bitta sovchi ketdi. Illinoyda yashashgan ekan. Illinoydan sovchi ketdi. Illinoyda 1 yilcha yashashgan ekan. O'sha yerda bitta tanish bor ekan, juda yaxshi, ishonchli odam. O'zi u haqida gapirib berdilar. Точно sovchi. Yo'q, ularni maqtab, haliginaqa taqvodor, aldamaydi. O'zini kompaniyasi ham bor, yaxshi foyda ko'radi. Keyin maqsadki, o'sha kishi aytibdi bularning erlariga, seni dokumentlaringni hamma ishlatamiz, tipa anaqa nimani ham, social security'ni, umuman hamma sani danlilaring menga kerak, menga berasan, sani nomingga kompaniya ochib qo'yamizda. Sandan hech narsa kerak emas, просто o'sha danlilaring kerak debdi. Har bitta kelgan haydovchiga, endi hozir bizda bor informatsiya shu, hali aniqlashtirilmagan. Har bitta haydovchiga $100 beraman debdi. Erlari xohlamayapti ekan. Mayli qanchalik ishonchli odam bo'lsa ham xohlamayapman. Ko'nglim yo'q deyapti ekanlar. O'zim ko'rishib, tanishib, gaplashib keyin bermoqchiman dalillarni. Roziligim. Yo'q, meni orzuyimdagi danni oluvchi odam hali kelmadi dedi. Orzuyimdagida kelmas ekansan. O'shanga sizni eringiz znatoklar-ku, что где когда-da 10 yildan beri o'ynayaptilar. Что где nima edi? O'rischa zakovatda ham o'ynayaptilar. 10 yildan beri. O'shaning uchun nima deydilar, deyaptilar. Yo'q, kulgili. Birinchidan aytdim, bitta har bittada unga beriladigan narsa hamma danisi uchun har bitta haydovchiga $100 ekanmi? O'sha joyda men ham kuldim, chunki men ham 30 ta trakli katta kompaniya bo'ladi. Bunga $3000 pul berishadi. Ha, chunki bu hech narsa qilmasgan-ku baribir. Prosta hech narsa qilmaydi, lekin prosta danlilar agar qarzga kirsa bu kirib ketadi, yopilib ketsa bu yopilib ketadi. Katta riski bo'ladi. Qonun buzilsa bunga hamma shtraflar keladi. Bankrot bo'lsa bu bankrot bo'ladi. O'tirish kerak bo'lsa ham o'zi o'tiradi. O'tirish kerak bo'lsa o'zi o'tirib chiqadi. Hech narsa bermayapti-ku. Yana aytdim, men shu bitta bilganim shu edi. Bitta haydovchiga $100 juda ham kam dedimda, chunki ular haftasiga o'sha necha barobar, nechadir minglab topishadi-da o'sha haydovchidan. Masalan, bir 3-4 ming emas, 2 mingcha topishadi, to'g'rimi? Har haydovchidan, misol uchun $1000 bilan $2000 orasida shuda haftasiga. Endi misol uchun 15% charj qiladigan bo'lsa ham, misol uchun aytaylik 8000 bozor yaxshiligida, mana shu noyabrdan dekabrgacha 8000 dan 10000 orasida gross qiladigan bo'lsa, 15% 1,5 ming bo'ladi. 1,5 ming bir haftada bo'ladi. U bitta kelib bir marta ishga kirganda $100 berib qo'yish odamning ustidan prosta kulib yuborish. Yoki ajoyib. So'rabdilar ularni erlari ham, nimaga o'zingni shuncha oldingda tanishlaring bor, nimaga ularga emas, menga shu maslahat nimani beryapsan, shu taklifni beryapsan desa, siz ishonchli odamsiz debdi. Yomon qilarga gap yo'q. Keyin o'zlari ham men kulib o'rganimga aytdi, kulib o'rganimga emas, juda kam bu deganimga, keyin aytdilar, bilmadim, balki haftasiga deganmi yo oyiga demoqchi bo'lganmi, lekin anig'ini bilmaymiz degan ekanlar. Haftasiga bo'lsa ham, oyiga bo'lsa ham bu juda ham kulgili. Chunki
yangi kompaniya bir pasda misol uchun aytaylik 20 ta 30 ta trak qila olmaydi. 10 ta trak bilan ham kompaniya yaxshi daromad kirishi mumkin. O'sha 10 ta trak kelsa, unga haftasiga bo'lsa ham, misol uchun $1000 beradimi? Agar 10 ta trak olib kelsa, lekin 10 ta bo'lguncha aytaylik 2-3 oy vaqt o'tadi. Keldi ketdi bo'ladi, ish bo'ladimi, bo'lmaydimi, bu sohada tajribasi bormi? Kompaniya tiqilib yotibdi-da hozir. Trakoviy kompaniya juda ham ko'p. O'zbeklarnikini o'zi son mingta bo'lib yotibdi. Son mingta bo'lmasa ham bir 50 tacha bo'lsa kerak. O'zbeklarning o'zi ochgan kompaniyalar. Mayda chudalar bilan 2-3 ta trakli aka-ukalar trak haydab yurib o'ziga kompaniya qilib ochib qo'yganlar. Shunaqa kompaniyachilarni ham hisoblaydigan bo'lsa 50 tacha bo'lsa kerak. Ya'ni kattalari ko'p emas. 10-15 ta. Haligi qanchalik to'g'ri, masalan, boshqa shtatda yurgan odamga o'zini hamma daniylarini ishonib topshirish. Masalan, men qanaqadir chipi chiqib qolgan taqdirda ham u kishi uzoqda-da qanday qilib uni chipi aksess qilish ham qiyin. Boshqa shtatdagi emas, shu shtatdagi odamga ham berib bo'lmaydi. Umuman lishniy daniylarni вообще berish kerak emas. Social security'ni birovga umuman yozish kerak emas, aytish kerak emas. Nomering. Chunki hamma narsa qilsa bo'ladi. Social security nomerini bo'lsa, o'zan u ham olsa bo'ladi, social security qolgan daniylarni o'sha orqali olsa bo'ladi. Chunki eng maxfiy saqlanadigan narsa social security number. Agar o'shani olsang, sen uni hamma narsasiga aksess ola olasan, uni nomidan hamma ishingni qila olasan. Chunki misol uchun har qanaqa joyda ham qaysidir parolingni esingdan chiqarib qo'ysang ham social security orqali bank akkauntlaringni ham ocha olasan. Demak, misol uchun bank akkauntingda login bilan passwordni esimdan chiqarib qo'ydim desang, senga variant beradi. Yoki karta nomeringni kirit, yoki social security numberingni kirit. Sen uni social security numberini bilsang, sen karta orqali emas, social security number orqali bank akkauntiga accessingni shundoq olasan. Kirasan, login passwordni yangisini qo'yasan, bo'ldi. Bu hech kimga berish kerak emas, shaxsiy daniylarni. Shot ochib yorsa ham bo'ladi shekilli bankdan. Onlayn o'tirib, social security orqali bemalol shu. Bu faqat social security emas, hamma daniylarni so'ragan. U xohlagan ishini qilib borsa bo'ladi. Eng ishonchli odamga ham hech kimga berish kerak emas. Xotiniga ham berish kerak. Xotiniga ham berish kerak. Men ham sen social security nomeringni bilmayman. Shunaqa dedilar menga. Keyin birinchi o'zi telefon qilganda nima so'radimda. Prosta odamni boshida tanib olganingizda bilasiz-ku, ularda shunaqa o'sha bugun telefon qilgan tanishimizda shunaqa nima bor-da, xarakterlari shunaqa, что ana nima deydi uni? Haligi udum bo'lgan narsalar bor-ku, masalan, "Voy, qalaysiz, yaxshimisiz? Palonchixon yaxshimi? Palonchixon yaxshimi? Pistonchixon yaxshimi?" O'shanaqalarni uncha ishlatmaydilar-da. O'shanga o'xshagan masalan, prosta aytib qo'yiladigan gaplar bor-ku, undan ham tashqari. Ko'ngil uchun. O'shanaqa odam emas ekanlar-da. Menga rosa yoqdi-da, shu qiziq ham tuyuldi-da, qanaqadir o'sha telefon qilganlarida 10 soat o'shanaqa falonchimi dedan boshlamadim-da. Olib ketgan kitoblaringizni o'qiyapsizmi dedim-da. Keyin dedilar-da, ular ham o'sha birinchi aytdilar, nima edi? Sen yaxshi ko'rgan kitobni o'qib bo'ldim dedilar-da, keyin har bittasini o'qib bo'lganimda bitta yig'lab oldim deb qo'yadilar. Qaysi ekan sen yaxshi ko'rgan kitob? Qaysi nima aytdilar? Anani olib ketdilar. Nodar Dumbadzani Abadiyat qonuni, ichida kukaracha bor, Abadiyat qonunining o'zi bor, keyin qanaqa bayroq, oq bayroqlarmi, ko'k bayroqlar esimga tushib ketdi. Oq bayroqlar bor. Boshida yana nimadir ham bor. Helladis bor shekilli. Ellada shu bor shekilli. Keyin aytdilar-ki, haliginaqa molxona bilan 1984 mi? Shunaqa. O'shani ham olib ketib, 1984 mi? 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 1984
molxonani dedilar, o'qib chiqdim, lekin nima siyosatga uncha tushunmaganim uchun tushunmadim dedilar. Keyin 84da ham o'qishni boshladim dedilar, keyin u ham siyosat haqida ekan. Yana ochib o'rtasini ham o'qib ko'rdim, ochib oxirini ham o'qib ko'rdim. Chunki hozircha tushunmayapman. Lekin o'shalarni olib ketganlarida xursand bo'ldim. Ular anoni fanat ekanlar-da, o'sha Asaxiy. O'shani nimasi bor ekan, Telegram kanaliga ulanib, o'shandan mana kitob olmoqchiman, bu kitob olmoqchiman deb hammasini ko'rsatib chiqdilar. Asahiyni o'sha boshlig'i Feruz bilan ko'rishuvdik. Iftorlik qiluvdik, ro'za payti edi. Shu O'zbekistonga borganimda. 19mi? 19-yil. Shu O'zbekistonga borganimda Ramazon paytida o'shanda aytgan edi. Bekor olibsiz, bir hafta kutib turganingizda o'sha yangi versiyasini olardingiz, xatolari, imlo xatolari to'g'rilangan versiyasini. Zo'r-ku unisi ham. Xatosi to'g'rilanmagani ham qiziq rostdan. Qayta iftorlik qiluvdinglar. Birinchi Go'rbansiga ketadigan. Chorsidan o'tib o'sha o'ngga burilib, voy nimasi bo'lib ketdi. Birinchi Go'rbansi bo'ladi. Aytamdik. Qo'lim bilan ko'rsatyapman. Bunday borib bunday qilishni. Birinchi Go'rbansiga yetmasdan, shu Ko'kcha tarafga yetmasdan yangi joy edi. O'sha joy nomi ham esimda yo'q. Yakibayev. O'shanda ancha gaplashib o'tirgan edik shu kitob sotish, kitob biznesi haqida. Nimaga u shunaqa foydali sferami, nimaga ochgansizlar deb. Lekin men o'zi shu kitob nashr qilishni boshlashganida ko'proq sotsial gumanitar proyekt bo'lsa kerak bu. Biznes proyektdan ko'ra odamlarga yaxshiligi tegishi uchun o'sha Asahiydan qolgan foydalardan bu yoqqa tiqishyapti shekilli. Savob uchun bo'lsa kerak ko'proq deb o'yladim. Lekin o'shanda tushuntirib beruvdi, O'zbekistonda anaqa bu bozor hali egallanmagan. Bemalol o'sha foyda olsa bo'ladi. Ikkilanayotgan bo'lsangiz, ikkilanmasdan pul tikishingiz mumkin deb aytdi. O'zi o'shaning uchun o'zi investor meeting bo'lgan ekanmi? Bir gapir bemalol qoladi deb aytdi. O'shani hisob-kitob qilib bergan edi. Ishontirgan edi. Pulim olgan edi. Yo, o'sha nima tanishimizga aytsam bo'lar ekan, o'zi ularning shunaqa orzulari bor ekanda, o'zlari Samarqandlik qaysidir ham Nurobod degan joydan shekilli. Aytdilarki, shunaqa boyib ketsam, o'zimiz qishlog'imizda kutubxona ochaman dedilar-da. Endi aytaman, boyib ketsangiz, Asahiyga chiqaverar ekansiz, ular ta'minlab turadi. Yo'q, hozir kitoblari ko'payib qoldi ular. Eng mashhur bestseller kitoblarni tanlashadi, yaxshi kitoblar tanlashadi tarjimaga, o'zbekchalashtirib. Yana prosta tarjima qilib bosib yuborishmaydi, ofitsialniy ruxsatnoma olishadi, sertifikatlarini olishadi. Hammasini olishgan. O'sha Steve Jobsni biografiyasini ham, o'sha 1984ni ham ofitsialniy o'zbekchasini nashr qilish huquqini sotib olishgan. O'shanaqa отделda ishlashmasa bo'lsa kerak. Telefon qilib, endi ko'p nimalarni o'zini agenti bor-ku. Masalan, agenti bo'lmagan yozuvchilar o'ziga telefon qilib. Assalomu alaykum. Chet el nashrlar, chet el chop qilingan hammasini o'zini kontraktlari bor. Kim qaysi nashriyotga tegishliligi. O'sha bilan o'shalar bilan gaplashib huquq sotib olinadi. Masalan, Harry Potterni o'zbekcha qilmoqchi bo'lsa, Scholastic'ga telefon qilishadi. Har xil publisherlar chiqargan-ku uni. Shu qaysi birini qilmoqchi bo'lsa, именно qaysi paketda hammasini sotib olmaydi, hammasini alohida qaysi biri qayerda nashr qilingan bo'lsa, o'sha bilan kontrakt qiladi. Kim Xalaster? Nima? Xalastek? Xalasterin nima? Scholastic deb yozib qo'ygan. Endi balki Scholastic deb qolar. Nimagadir Scholastic dedim. Scholastic. U shkoladan kelib chiqqanmi? Schooldan kelib chiqqanmi? O'shandan kelib chiqqan bo'lsa kerak, latincha.
Asahiyni o'zi asosiy biznesi emasmi shunda? Yo'q, ular delivery qilishadi, anaqa, ular o'zbekcha Amazon. Vau! Hmm. Ular har xil narsa sotishadi, Asahiga kirib. Reklamasi, Asahining reklamasi homiy emas, Asahi reklama integratsiya ketyapti 5 minutdan beri. Feruzcha qimmatga tushib ketyapti. Shu o'zi birinchi maishiy texnika sotishdan boshlashgan. Hozir ham hamma narsa yo'q, Amazonga o'xshab nimani xohlasang topa olasan emas. Asosan texnikalar, keyin o'sha Asahi Books degan alohida application ham qilishdi shekilli. Hozir elektron kitoblarni ham sotishadi. Shu yerda saytda o'zida o'qisa bo'ladi, podpiska bilan. Podpiska bilan. Adashmasam shunaqa qiling. Zo'r, qiziq, chiroyli. Podkastimizni asosiy homiysi qora limon choy. Bosh homiy qora limon choy, Asahi texnik homiy. Yana gaplashib chiqib ketdi. Yo'q, ovozli podkastda anaqa futbolkalar reklama qilib berishimiz mumkin, kiyib o'tiramiz. Takliflar bo'ladigan bo'lsa bemalol. Oldiga Asahi yozilgan hozir futbolkalarda o'tiribmiz. Yana bitta o'sha yaqin qarindoshim green card to'ldirib berasizmi deb nima qildi, iltimos qildi. Конечно, to'ldirib beraman dedim. Sal balandroq gapir, mikrofondan uzoqdasan o'zi, yana sekin gapir. Meniki eng zo'r yoziladi o'zi, har doim tekshirib ko'rsak bo'ladi. Ish qilib, keyin aytgancha 7-da boshlanar ekan green card to'ldirish. Sizdan prosta so'ramoqchi edim. Keyin o'tirib nima podkastda nima gaplashamiz deganimda esimga tushib qoldi desam. Siz uylanishingizdan oldin ham green card o'ynaganmisiz? Bir marta o'ynaganman. Bir marta u ham Indoneziyadaligimizda. Bir marta chet elga chiqib yoqib qolganmiz. Keyin yana uzoqroq payt nima qilsa bo'lar ekan deb o'ynab ko'rganmiz. O'shanda Diyor, men yana O'zbekistondan o'sha borib Jakartada o'qitirgan 3 kishimi, 4 kishi borib to'ldirganmiz. Rasmga tushib kelganmiz, keyin o'tirib to'ldirganmiz. Qaytib kelgan yilim o'ynamaganman, keyin o'sha uylangandan keyin bir marta o'ynaganmiz, chiqmagan, ikkinchi martasida chiqdi. O'shani o'yladimda, keyin mana Diyor bilan to'ldirganmiz deyapsiz-ku, ularni nimasini eshitganman-da, orzusini aytib bergansiz, masalan, Amerikaga borsam, mana shunaqada ishlab yuraman hech bo'lmaganda deb, o'sha orzuni yaxshi ko'rganini aytib bergandingiz. Siz qanaqa tasavvur qilgansiz kelganingizda, qanaqa Amerikaga borsam, bunaqa deb? Вообще o'ylamaganman o'zi. O'zi o'shanda ham bolalar bilan qo'shilib to'ldirganman. Zo'r ideya, davay qilamiz. Bir marta o'sha birga o'sha yerga borib, davay qilamiz deganimizdan keyin Indoneziyaga ketganmiz. Может, yerda ham davay qilamiz deb ketib qolarmiz. O'xshab ketib qolar deb bo'ldi, to'ldiramiz degan. Alohida qanaqadir shu bilan bog'liq orzu, plan bo'lmagan. O'shancha ham chiqqan bo'lsa kerak. Bir ko'p xohlab olsa ham chiqmasa kerak. Prosta o'sha o'zimiz o'ynaganimizda ham alohida chiqsa bunaqa qilamiz degan umuman gap bo'lmagan-ku. Umuman gaplashilmagan. O'ynab qo'ygandan keyin ham, shu ikkinchi martasida o'ynagandan keyin shu prosta tashab turib esimizdan chiqib ketgan. Keyin tekshirishda ham adashmasam javob chiqqandan keyin 3 kundan keyinmi bilganmiz. 3 kunmi, 4 kun, o'shanda ham Hamza bilib bergan, anaqa. Hakimzoda Niyoziy. Hamza Hakimzoda Niyoziy. O'zi ekonomist Hamza Foziljonov bilib bergan. O'zi shunaqa podkast qilmoqchi bo'lganimizda bitta narsani tushundim. Odamdan qachon qiziq gaplar chiqadi yoki yangi gaplar chiqar ekan, qachonki o'zini волновать qilayotgan mavzuda gapirsa. Ya'ni волновать o'zbekchasiga nima bo'lishi mumkin? Hayajonlantiradigan, qiziqtiradigan yoki nima xavotirga soladigan,
o'sha to'lqinlantiradigan o'sha hammasidan bitta so'z bilan aytganda shunaqa. Sizni hozirgi kunda nima волновать qilyapti? Mani bir globalni misol uchun o'ylantiradigan yoki xavotirga soladigan narsa Qiziqtiryapti bu. Qiziqtirish, endi men har doim nimadirga qiziqib yuraman. Yangi narsaga hozir misol uchun podkast qilishga qiziqdim, qilib ko'ryapman. Bundan oldin misol uchun o'rganishni boshlagan narsam, podkastdan oldin o'rganishni boshlagan narsam shu investitsiya qilish haqida. U ham o'sha birja aksiyalar bozoriga, stock market deydi. O'shanga endi qiziqib o'rganishni boshladim. Uni hozir g'irt o'sha nima yuzaki bilimlar u haqida, lekin sal bo'lsa ham shunga qiziqib, tushunishga harakat qilib, nimaligini bilib, shu amaliyotda qilib ko'rishga harakat qilyapman. Lekin bu meni juda ham o'ylantirib yoki ko'p vaqt sarflab bunga ichiga kirib o'rganib turganim yo'q. Misol uchun bu haqida shu kerakli fundamental bilimlar o'rganishga harakat qilyapman. Lekin bu narsa o'sha xavotirga soladigan narsa emas. Qiziqtiradigan narsa, qiziqtiradigan narsalardan bittasi hozir. Misol uchun bu haqida men kitob sotib olib, o'sha kitob ham Investing for Dummies degan, dummyni o'zbekchasiga qanaqa aytsa bo'ladi? O'zbekchasiga aytsa bo'lmaydi, hamma tushunadigan so'z bilan dumdumlar uchun. Dumdumlar uchun. Boshimga uryapman mana dumdum. Bu haqida umuman hech narsa bilmaydiganlar uchun noldan o'rgatiladigan, tushuntiriladigan kitob sotib olganman. Xuddi shu o'zimga rosa mos. Shu investitsiya haqida bilimlarim shu haqiqiy dummy levelda, dummy darajada bo'lgani uchun o'sha kitob sotib oldim. Bu zo'r tarafi shu har xil 8 ta investitsiya haqida shu 8 ta kitob chiqarishgan ekan, o'shani birlashtirilgani bittada. Xullas o'shani o'qiyapman. Eng mashhur yoki yo'q, shu o'zi For Dummies degan seriyali kitoblar bor. Har xil mavzuda, faqat investitsiya haqida emas u. O'sha English for Dummies ham bor, Business for Dummies bor, Economics for Dummies, Physics for Dummies. O'zi dummylar uchun o'zim faqat mana shunaqa kitoblar bilan to'ldirib tashlash kerak ekan uyda. Juda ko'p sohada bilimim shunday bo'ldi. Mana shu kitobda asosiy endi birlamchi bilimlarni berishadi. O'sha anaqa bor. Keyin qiyinlashib boradi o'sha kitob. Faqat o'sha nima edi? O'sha seriallar, hamma seriallarni olish kerak. Ayniqsa birinchi chiqarilgan seriallarni. O'shani keyin terib qo'yib unga qarab nima edi? Samootsyonkasi pastga tushib o'tirmasa bo'ldi odam. Shuncha narsani o'qigandan keyin o'sha dummy bo'lmaysan-da. Bitta o'qib chiqsang, hech bo'lmasa birlamchi bilimlaring bo'ladi. Tak вот, o'sha investing haqida ham o'sha asosiy o'sha birlamchi bilimlarni har sal bo'lsa ham tasavvurga ega bo'lish uchun shuni o'qiyapman. Hozir birinchi, ikkinchi kitobini o'qidim. Shu paytgacha o'qiganimdan tushungan narsam shu juda ham berilib ketib, har minutda marketni, bozorni kuzatib, har bitta narx tushishidan xavotirga tushib, panikaga tushib, o'sha aksiyalarni sotishni boshlaydigan, keyin sal bozor ko'tarilganda voy puldan qolib ketmaydi deb ko'tarilaturgan, hamma sotib olaturgan aksiyalarni sotib olishni boshlab, faqat o'sha bozorni qanaqa ketaturganidan xulosa qiladiganlar ko'proq yutqizadi. Hech qanaqa fundamental o'zi analiz usullari bor. Nimaga o'zi o'sha stokni sotib olaturganini tushunish kerak. O'sha aksiyani nimaga aynan shu aksiyaga pul kiritaturgan, o'sha kompaniyaga ishonib shuncha pulini topshiraturgan, ularning aksiyasini sotib olaturganini haqida tasavvuri bo'lishi kerak-da odam. Prosta o'sha bozorga borib nima ko'p sotib olinaturgan bo'lsa, hamma olyapti-yu, demak nimadir biladi degan tasavvur bilan emas. Menga mana shu narsa rostdan kerakmi? Ertaga ham kerak bo'ladimi? Ertaga buni holat qanaqa bo'ladi? Bundan oldingi 5 yillikda nima qanaqa bo'lgan? 10 yillikda qanaqa bo'lgan? O'sha narsalarni o'rganib chiqish kerak. Misol uchun hozir
endi o'zi вообще aksiyani bitta stokni sotib olish nima degani? Bitta stokni sotib olish, san o'sha kompaniyani qanaqadir mizerniy kichkinagina qismiga egasan degani. Demak, o'sha kompaniya rivojlansa, ko'proq pul topsa, demak o'sha aksiyalarni narxi oshadi. Aytaylik, ko'proq chiqarib turgan mahsulotini soni ko'paysa, yaxshi sotilsa, narxi oshsa, o'sha aksiyalarni ham narxi oshadi. O'sha sani aksiyang ham ikkita aksiya $100 sotib olgan bo'lsang, ertaga o'sha aksiyalar $300 turadigan bo'lsa, shu oradagi o'sha $200 sani foydang bo'ladi yoki u kompaniya zararga kirsa, sen o'sha zararga ham tayyor bo'lasan, chunki kompaniyani egalaridan bittasi sifatida. Katta kompaniyalarning hammasi o'sha public kompaniyaga aylanishadi, aksiyalarini aksiyadorlik jamiyati bo'lib, aksiyalarni sotishni boshlashadi. O'shani bitta qismini sotib olasan. O'sha egalaridan bittasi bo'lasan. Shuncha pulingni o'sha kompaniya rivoji uchun kiritasan. O'sha pullardan keyin ular to'g'ri yo'lga sarflab, ya'ni ko'proq mahsulot ishlab chiqarib, rivojlanishga harakat qilishadi. Men o'shaning uchun endi volnomat qiladigan narsa haqida har doim o'ylab yurish kerak. Men uni har doim o'ylab yurmayman. Misol uchun qanaqadir bitta strategiya ushlab olib, o'shanga amal qilish kerak. Qaysidir aksiyani sotib olishdan oldin uni o'sha analiz qilib, fundamental analiz qilib, o'sha kompaniyaga rostdan ishonsang, kelajagiga ishonsang, kelajakda shu rivojlanishiga ishonsang, kelasi 2 yillikda yoki 3 yillikda yoki 5 yillikda qanaqa holatda bo'lishiga ko'zing yetsa, o'shanga pul kiritasan. Bo'lmasa panikovat qilib, bugun olib, ertaga sotib yursa, men unaqa aytaylik investorlar, vaqt ko'rsatishi bo'yicha unaqa investorlar foyda ko'rmaydi. Sen birorta kompaniyaga investitsiya kirittirgan bo'lsang, kamida shu 5 yilni ko'zlashing kerak. Prosta o'sha bu sohada eng mashhur odamlar, mana shu sohadagi eng boy, mana shu investitsiya kiritish orqali boyib ketgan, yana ham boyib ketgan odamlarning hammasi o'sha bitta joyda aksiyalarini uzoq muddat ushlab turishgan. Shunaqa plan bilan o'sha aksiyalarni sotib olishgan. Uzoq muddatda, long termda juda ko'p aksiyalar, yaxshi aksiyalari baribir qayerdadir narx tushsa ham, ko'tarilsa ham long termda yutib chiqadi. Misol uchun 5 yillik, 6 yillik periodni olsa, vaqt oralig'ini oladigan bo'lsa, ko'p yaxshi kompaniyalarniki shu paytgacha yutib chiqqan. Misol uchun ozgina sotib olib, aytaylik 70 so'mdan sotib olib, keyin narx tushishni boshlasa, 65 so'm, 50 so'm bo'lganda hozir 45 ga tushib ketguncha sotib yuborishim kerak, zararga ko'p kirib ketaman deb sotib yuboriladi, panika qilib sotib yuboriladigan holatlarda ko'p yutqizasan-da. Xullas, bu juda ham o'sha aytaylik yuzaki narsalarni gapiryapman. Mana shu sohani tushunadigan odamlarga o'shalar sezadi. Misol uchun meni bilimlarim yuzakiligini, lekin men o'sha hozirgacha tushungan narsam shu. O'shaning uchun men ko'p vaqtimni sarflab, har 5 minutda kirib, meni aksiyalarimning narxi qanaqa bo'ldi deb qiziqmayman. Men o'zim ishonayotgan, kerak bo'lsa o'z mahsulotlardan foydalanadigan narsalarimga keraklicha anaqa analiz qilib, oxirgi 5 yilligi yoki 10 yilligi yoki men o'shalarni mahsulotidan o'zim foydalanishim, kelajagiga ishonishim, keyin ularni fundamental analizda kerak bo'ladigan shu jadvallarni ko'rib chiqib, keyin o'sha sotib olaman, bo'ldi. O'sha sotib olib, har kuni emas, kunni boshida oxirida tekshirib qo'yishim mumkin. O'shanda ham nimadir narx pasayib qolsa, anaqaga xafa bo'lib yoki ko'tarilib ketsa, juda ham xursand bo'lib, unaqa qilmayman. Bilaman, ertaga yana o'zgaradi. Men bu narsaga uzoq muddat uchun kirganman. Men hozirgi qiziqishlarimdan bittasi, o'rganish boshlagan narsalarimdan bittasi shu. Juda ham bu hozir o'sha gumanitar odammi, endi o'rganishni boshlagan, Damis kitoblaridan sekin o'rganib kirishni boshlagan bilimlarida, tasavvurlar. Shu. Masalan, oddiy ofisda ishlaydigan odam shu investitsiya kiritish haqida prosta o'sha For Dummies kitobni o'qib, o'sha darajada tushunib ham
bemalol masalan ortiqcha pulini o'sha yerga kiritib qo'yib bemalol yuraversa bo'ladi demak. Bo'ladi. Lekin aytaylik o'shanda ham mana trenddagi yoki boshqa emas, o'zi ishonayotgan aytaylik ertaga Apple yopilib ketadi deb o'ylamasa, ertaga yana bu kompaniya rivojlanishda davom etadi. 10 yildan keyin ham eng yaxshi telefonlar shularda bo'ladi, eng yaxshi texnologik mahsulotlar shularda bo'ladi. Aytaylik yillik revenuesi, foydasi har doim o'sha oshib boradi, plyusda bo'ladi deb ishonsa, o'shanga bankdan ko'ra o'sha yerda saqlagan yaxshiroq, chunki bank aytaylik 1 yilda bankda 1 yil davomida puli tursa, aytaylik 1% ga yoki 1.5% ga puli oshishi mumkin, to'g'rimi? Lekin o'sha 1 yil davomida inflyatsiyaning darajasi ham o'shanaqa bo'ladi. Yoki даже o'sha dollarning inflyatsiyasi, dollarniki ham o'sha 1 yil davomida 1%, 1.5-2% orasida bo'lsa, demak san u puling ko'paydi degani emas, kamaysa kamaygan bo'lishi mumkin, chunki sani puling 1% ga aytaylik bank 1% qaytarib beradigan bo'lsa, inflyatsiya o'sha yil 2% bo'ladigan. Bu yil misol uchun dollarning inflyatsiyasi oshdi, mana bu koronavirus tufayli keyin qo'shimcha o'sha odamlarga stimulus cheklar berish uchun ko'proq pechat qilinganini hisobiga aytaylik bu yil dollarning ham inflyatsiyasi qolgan yillardagidan ko'ra balandroq bo'lib turgan hisobiga sani bankda turgan puling shunchaki ayrimi chirib qolib ketgandek bo'ladi. Undan ko'ra o'sha pulni sen o'zing ishongan odam, o'sha ishongan kompaniyaga berib qo'ysang, ular o'sha yerda misol uchun uzoq muddatda foyda ko'rishing ehtimoling ko'proq o'sha pulingni. O'shancha. Bankda hamma pulingizni 99 qismini xolodilnikka qo'yib, bir qismi voy esdan chiqib qolibdi, o'shancha chirib qolibdi ekan. Shunaqa morozilnikka qo'ymabmiz, pastidagi polkaga qo'yib qo'ygan ekanmiz. Okay. Shunda siz o'sha ishongan produktlaringiz qaysilarga invest qilib qo'ygansiz pullaringizni? Endi men hozircha ya'ni ko'p emas o'zi, o'z iloji boricha har xil sohadan olish kerak. Misol uchun portfelingni diversitysi yaxshiroq bo'lishi kerak. O'zbekchasigachi? Diversitysi rang-barang bo'lishi kerak portfeling, har xil. Qizil, sariq, rang-barang bo'lishi kerak. Portfellar bir xil rangli portfellar olaverish kerak emas, chunki bittasi jonga tegib qolsa, yo bittasi yomon bo'lib qolsa, yana boshqasini olib ketish uchun. O'zi o'sha portfelingda aytaylik o'sha aksiyalaringni portfeli bo'ladi. Portfelingda har xil sohaga oid aksiyalar bo'lishi kerak iloji boricha. Har bitta o'sha sohada ishongan anaqalaring bo'lishi kerak. Aytaylik, menda biotexnikada Moderna o'sha hozir koronavirus vaksinasini ishlab chiqarib turgan liderlardan bittasi. Men o'shalar effektivni vaksinani ishlab chiqaradi deb o'ylayman. O'shalarga ishonaman. Men ularni saytiga kirib, hali hech narsa sotishmagan yangi kompaniya. O'zi biotexnikada juda ham uzoq yillar ketadi ular qaysidir nimadir mahsulot chiqarib sotishni boshlaguncha. Ular hali hech narsa sotmagan, lekin shu koronavirus vaksinasiga davlat ham misol uchun ularni ilmiy ishlarini podдержка qilish uchun, qo'llab-quvvatlash uchun juda ham ko'p pullar ajratgani prezident o'zi ham 3-4 marta chiqishlarida shularni aytib o'tib ketgani ham ularga bo'lgan ishonchni hozir birinchi bo'lib o'zi birinchi, ikkinchi test fazalaridan o'tib bo'lgan kompaniya mushatlar bo'lgani uchun men o'zi Moderna hozir ko'p sotilayotgan turgan ham, lekin men uni sotib olgan paytimda hamma shuni olayotganini bilmaganman. Men o'sha haqida Moderna haqida o'qiganimdan keyin bu vaksinani o'sha birinchi testni muvaffaqiyatli o'tkazdi degan paytda, demak birinchi bo'lib o'shalar o'tkazgan edi. Hali hech kim test birinchi bosqichidan o'tmagan edi. Demak birinchi bo'lib bular o'tkazsa kerak deb keyin saytiga kirib o'qib chiqib, ular yana qanaqa dorilarning ustida ishlay turgani, yana qanaqa proyektlari borligini ko'rib, keyin значит ishonsa bo'lar ekan deb Modernadan sotib olganman. Keyin o'zi mashhur anaqalar meniki sotib olganlarim Apple'ga men Apple'ning mahsulotlaridan foydalanaman, o'zim yaxshi ko'raman. O'zi men ularning kelajagiga ham ishonaman. Shuning uchun texnologiyadan, misol uchun asosan Apple'da yana nimalar bor? Tesla olmoqchiman. Tesla bor.
Bormi unga? Tesla bor. Ko'p emas. Eng ko'plar o'sha menda hozir Apple bilan shu Modernada Tesla. Keyin qolganlarida ham bor. Har xil sohadan yana hozir Snickersga masalan. Yo'q. Yana shu har xil sohalardan bitta ikkitadan stoklarim bor. Portfelimni qarashim kerak. Eslash uchun bittada hozir esimga keltirganlar. Ertaga nima dars bor ekan, kundaligimni ochib qaraylik. Shunaqa. O'zing nima o'qiyapsan hozir? Men Dummies Investing for Dummies o'qiyapman. Men o'zi sen kitobni maxsus xonada o'qiganing uchun bilmayman qaysi kitoblarni o'qiyotganingni. Rahmat. Kitob o'qish uchun maxsus xonamiz bor, shu yerda alohida kirib o'qiladi. Soatlab vaqt sarflab, yaxshi ham unaqa xonamiz ikkita. Kitob hozir Garri Potter o'qiyapman. Garri Potterni 4-sini o'qiyapman. Bundan oldin 6-sini yarmigacha o'qiganman. Hozir 4-sini o'qiyapman. O'zi nechta edi? O'zi 7ta, lekin kitobi 8. Yo'q, o'zi 7ta, kinosi 8ta to'g'ri. 7-kitobini o'qib bo'lgansan? Yo'q. Faqat 6-kitobni yarmigacha o'qiganman, keyin 4-kitobni boshlab ketganman. 5 nima bo'lgan? Bilmayman, nimaga imенно bunaqa ketma-ketlikda tanlaganim bilmayman. Hozir yana lekin hozir o'qishni eng yaxshi ko'radigan kitoblarim bular. Hozir o'qishni yaxshi ko'radigan kitoblarim graphic novel, ya'ni grafik roman deyiladimi shunda o'zbekchasiga. O'qiganimda ham grafik novellar yoki bolalar kitoblarini o'qishni yaxshi ko'raman. Hamma o'z yoshiga mos, leveliga bos, daraja. O'qishdan ham ko'ra ko'rishni ko'proq yaxshi ko'raman o'shalarni. Bizga ko'p hazil qilishardi. Nima kutubxonada ham oldin kichkinaligimizda kutubxonada kitob olsak, rasmlari katta bo'lgan kitoblarni olishga uyalardik, chunki o'qigan kelmagani uchun katta rasmligini olibsan deb aytishmasligi uchun. Lekin hozir shunaqani yaxshi ko'raman, chunki o'zim illyustratsiyalar chizishga qiziqaman. O'sha kitoblarni ham illyustratsiyalarga qiziqib olaman ko'pincha. O'zimizni oldin kutubxonalarimiz hali pandemiyadan oldin ochiqligida ham borib, grafikasi yoqqan kitob tanlab olardim. Birinchidan masalan qizimga deb tanlayapman o'zi kitob. Uni yoshiga u tushunadigan mavzularni ham tanlayapman-da, lekin o'shanaqalarni grafikasi chiroylisini tanlayapman. O'zimga grafikasi yoqqanini tanlab, uyga kelib, "Voy, qara, chiroyli ekan" deb o'shanaqa grafik novellardan ham o'zi bitta eng yaxshi ko'rgan avtorim bor. Boshqalarni ham o'qib ko'rganman, uncha yoqmaydi menga. Hozir nimaligini aytaman. Eng yaxshi ko'rgan avtorim Lucy Knisley degan ayol. Lucy Knisley deb yoziladi. K'si o'qilmaydi. Lucy Knisley o'zi grafik novel deyilganda, masalan, K'si dilda. Anaqa matematikada hisoblab anaqa buni yozaman, bu biri dilda bo'ladi. Lucy Knisley K'si dilda. K'si dilda. O'zini hamma asari dilda uni. Nicely bo'lish uchun K'ni olib tashlagan. Nicely, to'g'ri. O'zi nimalarda kutubxonalarda graphic novels degan qatorga kirsangiz, boshlanadi anime yoki supergiroylarni komiksda endi grafik novel ham komiks, lekin katta komiksda, haligi kitob qilingan komiks. Bitta ideyani boshidan boshlab oxiriga yetkazilgan komiks. Komikslar ham ko'plari kitob qilinadi shekilli. Jurnal sifatida bo'ladimi? Ko'pincha xuddi haliginaqaga o'xshab chiqadi bunday. Birinchi soni, ikkinchi soni, uchinchi soni, unaqa. Shunday kirsangiz 15 ta anime turgan bo'ladi, bitta temadagi 15 ta anime. Yoki o'sha Marvel deb yozib qo'ygan chekkasiga yarasa ko'p kitoblar shunaqa. Menga nimaga imенно Lucy Knisley yoqadi? U o'sha har kungi narsalar haqida yozadi. Mana everyday narsalar, oddiy. Masalan,
bitta endi har kungi hozir to'xtang. Yuzini yuvib, ovqat tayyorlashga ketdi. Yo'q, Soat yo'q. 7da yerini uyg'otib, choy berib ishga jo'natdi. O'sha har kungi narsalar degandan keyin aytmoqchi bo'lgan gapimni qarang. Birinchi o'qigan kitobim u erga tegib turgani haqidagi kitobda. Har kuni ertalab turib, bugun erga tegish soat 9 ga belgilangan. Yo'q, har kungi deganim noto'g'ri ekan. Ya'ni endi nima desa bo'ladi? Maishiy, ana shu, maishiy temalardagi komikslar yoqar ekan menga. U ayolni grafikasi ham yoqadi, o'zi hikoyani gapirib berishi ham yoqadi, yumor bilan gapiradi. Yana haliginaqa ham bor, nima edi? Ozgina vulnerability nima deydi? O'zi haligi chin dildan ichki tuyg'ularini ham albatta shunaqa ochib ko'rsatadi. Ya'ni xuddi oddiy bitta odam o'zini hikoyasini gapirib beraturganga o'xshab yoqadi o'shaning uchun menga uni kitoblari. Hozir pandemiya payti hamma kitoblarimizni onlayn zakaz qilib, keyin borib olib kelganimiz uchun onlayn zakaz qilganda nima qilib oldim? O'sha ayollar почти hamma kitobini o'qib chiqqanman. Nima qoldi? Bitta-ikkitasi qoldi. Oldingilari u ham haligi mashhur monopoliya qilib olgansan. Qolganlar kutib o'tiribdi uni boshqa fanatlar. Shunaqa. Keyin o'qimaganlarim ham o'sha hali uncha mashhur bo'lmagan kitoblari oldim. Boshida birinchi, ikkinchi mashqlarim degan nimalar bo'ladi-ku, degan to'plamlar o'shanga o'xshagan desam. Daftar hoshiyasiga oldigan. Shunaqa kitob o'qiyapman. Keyin komikslar o'qiyapman. Yangilik. Yo'q, nimada komiks o'qiyapman? Webtoon degan applicationda komiks o'qiyapman. Hozir yoqda endi hali yoqda trend bo'lishidan oldin men o'qirdim. Sizga o'xshab hali mainstream bo'lishidan oldin bilardim. Yo'q, chunki endi bitta komiksni o'qiyapman. U Lore Olympus degan komiksda qadimiy grek mifologiyasidagi bitta mifni olishganda, haligi Aid degan nima yer osti xudosi bor-ku, o'shani Persefona bilan nimasi, hikoyasi. Aid va Persefona hikoyasini komiks qilyapti-da. Bular endi bugungi kunga moslashtirilgan qanaqadirda. O'zi grafikalari ham chiroyli, bugungi kungi muammolarni olib chiqishyapti-da ichida. Masalan, nimasi bor, laptopi bor, o'sha nimalar, Persefonalarni, Aidlarni, o'sha bugungi kunni nimalarini, masalan, harassmentga tegishli nimasi ham bor. Harassmentni tegib o'tgan boblari ham bor o'sha komiksni. Keyin o'sha keyin yana bitta boshqa koreyskiy komiks o'qiyapman. U True Beauty degan, u nima haqida? Make-up bilan umuman o'zgarib ketadigan qizi nimasi hikoyasi haqida. Hali oxiriga yetmadi, o'shaning uchun hali nima demoqchiligini bilmayman. Butun hikoya nimaga qarab ketayotganini bilmayman, lekin qiziq, chiroyli, prosta chiroyli hikoya. Uni juda sevib bo'lib o'qiyman deya olmayman, lekin Lore Olympusni juda ham yaxshi ko'raman. Trending u hozir birinchida ketyapti Webtoonsda. Butun nima edi? Dramami? O'sha bo'yicha. Webtoons endi komikslarga bag'ishlangan narsa. Boshqa hech narsa yo'q, bu yerda faqat komikslar chiqadi. Bilganim hozircha shu. O'zingiz masalan, prosta tak men bugundan boshlab komiks chizaman deb o'zingiz ham upload qilib ketsangiz bo'ladi menimcha. Qanaqadir nimalar bo'lsa kerak. Uy bilan guldan boshqa narsa chizishni bilmayman. Quyoshcha tepasiga. Quyosh tog'larni uchburcha qilib, daryo o'tkazib qo'yib, gulchalarni chizib, uyni ham
uchburchak tomi bo'ladi, derazasi Eshigi bo'ladi, bo'ladi. eshigi bo'ladi. Xunuk qilib odamlarni chizishim mumkin. Varray uchirib turgan. Keyin sumalak qilib unday Yo'q, kovlaytirgan. juda Keyingi level va. u vashi boshqa level. U yoqqa yetib bormagan. Hozir nima bitta qarindoshimiz anchadan beri gaplashmagandim. Bolalarini rasmini jo'natyaptilar. Katta bo'lib ketibdi bolalari, chaqaloqligida ko'rdim. Hozir men ham o'zimning bolalarimning rasmini jo'natyoray. Xuddi nima edi? Seni yaxshi ko'raman desa, rahmat deb qo'yganga o'xshab qolmasin, men ham jo'natyoray. Mehmon kelganda tog'arasiga nimadir solib kelsa, qaytib to'ldirib jo'natib yuborishga o'xshaydi. Jo'natyordim mana. O'zi olib kelgan ikkita nonidan ikkitasini qo'yib. Ha, yana bolalarning kitobini va komikslarni o'shanaqa grafik novel o'qiyapman dedim. Keyin o'zim umuman xulosa qilib aytgandim yoki o'zim his qilishim bo'yicha bugungi kunda kitob o'qish shart emas deb o'ylayman nimagadir. Oldin unaqa emas, unaqa deb o'ylamasdim. Masalan, bitta yozda nechtalab kitob o'qib tashlaganlarimiz bo'lardi. Juda ham kerak deb o'ylardim bunaqa narsalarni. Nimaga hozir kerak emas? Xo'sh, rostini aytadigan bo'lsam, mayli, boshqachasiga ayta qolay. Bu men tushuntirmoqchi bo'lgan yo'l juda ham uzun va qiyinroq ekan. Bugungi kunda juda tez o'zgaryapti hamma narsalar. Bugungi kundagi his qilgan narsasi yoki odamlarga yetkazib bermoqchi bo'lgan narsasi kitobga yetib borguncha eskirib qolyapti deb o'ylayman. O'sha his yoki o'sha tushuncha. Wow. Endi misol uchun klassikalarchi ular ham o'qish shart emas deb o'ylaysan, misol uchun. Men unchaki qiziqib, misol uchun klassik hamma o'qishi kerak degan kitoblar bo'ladi. Men o'sha narsaga o'zi tushunmayman. Misol uchun kim sizlar uchun hal qilgan bu narsani? Hamma o'qishi kerak bo'lgan 100 ta kitob. Hayoti davomida o'qish kerak bo'lgan 100 ta kitob degan gapni ham misol uchun kimdir o'sha spiskasini tuzgan. O'sha nimaga sizlar o'ylaysizlar? Sizlarga o'sha narsa kerakligini ular qayerdan bildi? Kim hisoblab chiqdi? Nimaga aytaylik o'sha yolg'izlikni 100 yilligi senga kerak? O'sha odam aytgani uchungina o'qib chiqishing kerakmi? Menga вообще yoqmagan o'sha narsa. Ismlar ko'p chalkashib ketganman. Men o'ylayman o'sha hayotim davomida o'shani o'qimaganimda nima bo'lardi? O'qiganman. O'shanaqa spiskada bo'lgani uchun o'sha hamma o'qish kerak degan uchun o'qiganman. Menga hech qanaqa zavq ham bermagan. Uni o'qish endi kimgadir yoqqan bo'lishi mumkin, kimdir juda ham ta'sirlangan bo'lishi mumkin. Lekin menda bunaqa his tuyg'ular bo'lmagan o'shani o'qiganimda. Okey, o'qiganman, bo'ldi. Shunaqa o'zi spiska bo'ladi-yu, aytaylik klassik asarlar. Men buni hamma o'qib chiqqan bo'lishi kerak. Men bu yoshigacha o'qib chiqqan bo'lishi kerak degan spiskalar bo'ladi-yu. Juda ham tushunmayman, misol uchun. Men unaqa hamma o'qishi majbur bo'lgan o'sha odamlar tomonidan yozilgan kitoblarni hamma o'qib chiqishi majbur bo'lgani yo'q deb o'ylayman. Hamma o'zini qiziqishidan yoki umuman kitobni o'qilishidan qarab qanaqa stil yoqsa, qanaqa usul yoqsa, u o'qish darajasi qanaqa bo'lsa, umuman o'qigisi kelsa nimadir o'shandan kelib chiqib o'qish kerak. Buning uchun har xil narsa o'qib ko'rish kerak. Nima yoqqanini tushunib olguncha, nima yoqqanini, unga nima kerakligini keyin o'zi hal qila olishi kerak. Unga kimdir ro'yxat tuzib berish kerak emas. Misol uchun sen uchun kimdir ro'yxat tuzib bergani uchungina o'shanga qarab o'qib chiqishing kerak deb o'ylayman. Misol uchun sen aytmoqchi bo'lganing hozir umuman o'qish shart emas kitob. Bu misol uchun revolyutsiya fikr desa ham bo'ladi-da. Tim bo'li misol uchun juda ham ko'p kitob o'qigan, o'qiydigan odamlar chiqayotgani qiziq. Hozir aytsam, prosta
nima desam ekan. Mana birinchi aytganingizdan boshlaylik. Birinchi messajingizga javob berib olaylik desam. O'sha klassik asarlar dedingiz-ku. Bizani uyda har doim o'sha balkonda chiroyli katta etaj turardida, bitta devor полностью shunaqa etajli qilib qo'yilgan. Endi chiroyli ko'rinardi-da. Men просто hozir ana nostalgiya bilan eslayotganim uchun aytyapman, maqtamoqchi emasman. Voy, bir devor kitobimiz bor demoqchi emasman. Maqtanib bo'lgan bo'lsam ham. Maqtanish emas-u, bir devor kitobimiz bo'lgan, hammasini o'qib chiqqanmiz. Undan tashqari nimada ham bo'lgan, stenkada ham ko'p. O'sha yoqda nima klassiki и современники degan kitoblarni nima seriyasi turardi-da. Klassik asarlarni o'qish kerak deb o'ylayman. Ular qanaqadir sakralniy, untouchable bo'ladi. Teksa bo'lmaydigan temaga o'xshaydi. Men hozir umuman znatok emasman. Просто o'zim nima deb o'ylashimni, nima deb his qilayotganimni aytaman faqat. Klassika bu juda katta tema deb o'ylayman. Buni hozir tushuntirib bera olmayman. Klassiklarni o'qish kerak, aniq. Bu haqida yana keyin o'zim ham yaxshilab o'ylab olib keyin gapirib berarman. Lekin qisqaroq qilib aytadigan bo'lsam, nimaga hozir aktualniy emas kitob o'qish deganim, nimaga именно hozir deb aytib turganim. Chunki hozir e'tibor bergan bo'lsangiz, саморазвитие, осознание, o'zini o'zi o'shanaqa gaplar ko'p uchrayapti hozir ham. Chunki endi g'alati tuyulishi mumkin. Men shunaqaga ishonaman. Hozir shunaqa davrki, odamlar boshqalarni gaplarini xuddi olib qaraganda, xuddi boshqalarni gaplarini eshitishdan ko'ra o'zini eshitishi и o'zini kashf qilishi, o'zini o'rganishi kerak bo'lgan davr deb o'ylayman. Shunaqa ommalashib turgan, shunaqa rivojlanib turgan davr deb o'ylayman. Oldin o'zini o'rganish aktual bo'lmagan. Atrofdagi bilimlarni o'rganish qiziqroq bo'lganmi o'zidan ko'ra? Rumiyga emas, menimcha. No, lekin masalan, общество qo'ygan. Prosta aytmoqchi bo'lganim, o'zini yaxshi ko'rish, o'zini tushunishga harakat qilish, o'zini his-tuyg'ularini o'rganish. Masalan, hozir nimaga shunaqa ko'payib ketgan odamlar детский travmalari haqida ko'p gapiradi yoki o'shanaqa haqida hazillar ham ko'p masalan. Prosta qanaqadir etapni o'tib bo'ldi человечество deb o'ylayman-da. Hozir именно shu kerak deb o'ylayman. Hozir odam o'zini eshitib, o'zini his qilib o'zini o'rganish kerak ko'proq deb o'ylayman. Endi misol uchun o'zini o'rganish uchun ham shunaqa саморазвитие haqida, o'zini o'zi rivojlantirish haqida kitoblar o'qib ko'rish kerak emasmi? Keyin o'shanga qarab yoki unaqa usuli yo'qmi? Kimnikidir o'qib turib. Bilmayman, bo'lsa kerak, lekin o'sha aytganimdek, hozir саморазвитияni targ'ib qilib turgan odamlar shunaqa darajadagi yangi ideyalarni aytishadiki, u kitobga yetib bormaydi. Unaqa kitobga borguncha уже eskirib bo'lgan bo'ladi. U o'sha targ'ib qilib turgan odamlar уже hozir boshqa narsani gapirib turgan bo'ladi. Ya'ni qanaqa vahshiy qamrab oladigan tushuntirib bera olmadim-ku, lekin mana shu meni his qilishim hozircha. Masalan, umuman useless haliginaqa, umuman befoyda kitob o'qish demoqchi emasman. Odam o'zi o'qishim kerak shuni deb o'qimasligi kerak deb o'ylayman. Masalan, nima edi? Samolyotda o'qib ketishga kitob olsa bo'ladi, zo'r. Yoki masalan, audio kniga eshitishni yaxshi ko'radiganlar bo'lsa, eshitsa bo'ladi. Prosta vaqtini yaxshi o'tkazish uchun. Lekin именно men shuni o'qisam, yaxshiroq odam bo'laman
deb Ha, o'qish ideyasi menimcha уже eski deb o'ylayman. shu samolyotda o'qib ketish haqida gapirding o'shanga. Ham ko'pchilik o'sha samolyotda kino ko'rib ketadi-yu. O'sha просто shunaqa o'ylaganim hazil sifat narsa tasavvur qilib ko'rdim. Tasavvur qilish ham emas, o'zi shunaqa vaziyatlar ko'p bo'ladi va ayrim samolyotlarda oldin shunaqa edi, bitta katta televizorga qo'yib berilardi. Misol uchun men o'sha 2012-yil o'sha Toshkentdan Malayziyaga uchganimda shu bitta ekran edi. Keyin o'sha ekranda bo'layotgan narsani naushnikda eshitib ko'rib ketsa bo'lardi. Endi tasavvur qil. Bir-birini tanimaydigan ikkita odam o'tirib qolsa, misol uchun ikkita erkak kishi bo'lishi mumkin yoki umuman har xil yoshdagi odamlar bo'lishi mumkin. U samolyot ko'tariladi, qorong'ilashtirishadi, kino qo'yib berishadi, birga o'tirib kino ko'rishadi. Hayotida bunaqa romantik moment bo'lmaganda oldin u odamlarni bir-biriga bunday qarab qo'ysa, вообще juda ham noqulay holat bo'lsa kerak. Yig'laydigan paytida sekin yelkasiga boshini qo'yib. Umrida kinoga bormagan, lekin hozir kimdir qanaqadir bitta notanish odam bilan osmonda u turib chiqib ketami, bu chiqib ketib ham bo'lmaydi-da, tushunsan? Majbur shuni ko'rish. Pastgacha. Hozir endi low coasterlarda ham qolmagan bo'lsa kerak, lekin anaqada samolyot mayli, poyezdlarda lekin hali ham bor shunaqa narsa. Misol uchun o'sha Afrosiyob ham bitta vagonga bir xil paytda shunaqa qo'yib berish. Xuddi shunaqa vaziyat bo'lishi mumkin-da. Ana endi samolyotda zo'r qorong'i ham qo'yib beradi. Chiroyli ana qanday chiroqlar yonib turadi. Nima stewardessalar ovqat olib kelib turadi. Yo, samolyot romantichniy. Yo, shu stewardessalar ovqat olib kelishi ham bir ajoyib. Va uxlab yotganingda maza qilib uyquning eng shirin joyida uyg'otadi-da. Kola ichasanmi? Kola ichish uchun uyqudan kola o'shanga arziydigan narsa emas-da. Uyg'onib kola suv ichasanmi? Suv ichasan. Ovqatga uyg'otganda ham mayli, suvga ham uyg'otishadi-ku. Turtib turib. Kola Fanta suv. Endi bu moment qaytara olmaysan-da uyquni, bo'ldi, tamom. Ha, qanish, men kolani shunaqa yaxshi ko'raman-ku, uyqudan ham voz kechib, hozir 50% shakardan iborat bo'lgan zaharni ichaman. Keyin yana uxlayman. Har doim shunaqa qilaman-ku uyda ham. Yarim kechasi uyg'onaman-da, turib kola ichib, yana yotaman. Qanish shunaqa qilgim keladi. Servis bu. Anaqa o'sha poyezd bilan samolyotni nima qilganimizda, solishtirganimizda esimga tushib ketdi. Oldin kichkinaligimda Buxoroga borganimizda ham shunaqa bo'lardi. Avtobuslarda nima bo'lardi? Televizorcha qo'yib qo'yishardi, indiskiy kinolar bo'lardi ko'pincha. O'shani tasavvur qilyapman. Kech payt qorong'i bo'lardi, erta kino bo'lardi. Ko'pincha men o'zim amakilarim ishlaydigan avtobusda ketardim. Olib kelib berishardi. Mayda qovunlar, marojnilar. Shuni tasavvur qilyapman. Stewardessa haligi qo'llari nima edi, avtobusni tuzatganidan qattiq bo'lib ketgan qo'llari bilan "Hey, qovun yeysanmi?" Iroqda olib kelib berganga o'xshab. Eshitishing, tabriklaymiz. Birinchi podkastda. Endi asosiy vazifa qoldi. Bu podkastning nomi ham yo'q. Boshlab nimadir yozib qo'ydik, lekin nomi yo'q. Benom podkast bo'lsa, вообще bo'lmasa kerak. Anaqa. Lekin benomni hamma muxlislari eshitib ko'radi. Benom podkast boshlabdi deb eshitib ko'radi. Zo'r anaqa auditoriya yig'ib olsa bo'ladi. Bunaqa qilganimiz bitta boshqacha vaziyatdan ko'ra yaxshiroq. U bir bo'lgan vaziyatdan ofislarni olib qo'yib, remontlar qilib, hamma apparaturani sotib olib, kontent yo'q bo'lgandan ko'ra, oldin kontent bo'lib, keyin qolganlar o'ylab topilgan yaxshi.
to'g'ri. Nomi, logotipi, hamma narsasi tayyor bo'lib, boshlanishdagi muzikalari tayyor bo'lib, keyin yozilmagandan ko'ra yozilib, keyin ustiga muzika qo'yib yoki nom topib qo'yish eng osoni, eng to'g'ri yo'l. Ko'p misollar bo'lgan. O'zimda ham bo'lgan. Bir xil narsalarni boshlab qo'yib, ideyasini qilib qo'yib, nomlarini, logotiplarini o'ylab qo'yib, keyin вообще bo'lmasdan qolib ketgan proyektlar ko'p bo'lgan. Shuning uchun hozir endi ancha bunaqa narsalar aql kirib qolgan. Eng qiziq joyi o'sha bo'lgandir-da sizga, balki o'shanaqa bilan shug'ullanishingiz kerak bo'lgandir. Siz anaqa nimadir nima edi? Nima deyardi? Labelni ishlab chiqadigan kompaniyalar bor-ku hozir ham. Label developermi? Agentliklar bor. O'sha qismi qiziq bo'lgan. O'sha qismi o'sha paytda qiziq bo'lgan bo'lishi mumkin-da. Zo'r bo'ldi, faqat men kechki 2 bo'ldi, dushanba, ertaga ishga borish kerak. Ismimizni aytib ketamiz shumi oxirida? Mayli, ismimiz kerak emas. Abror bilan Irosh. Okay. Bo'ldi.